Uyim ketaman. Yeringiz chaqiryapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Kimsiz? Ha? Kimsiz? Tanimadingizmi? Ha? Yo'q. Artist men. Qarang, ana otin qurg'ur. Men X Factorga kelganman-da, qo'shiq aytish uchun. Joydaricha qo'shiq aytaman-da, shunga X Factorga o'tishim kerak. Shu bitta video olib bersangiz, men jonli qo'shiq aytishim kerak-da. Agar iloji bormi? Mayli. Ha? Mayli. Ha, kameraga olish bilasizmi o'zi? Ya men borku, men qo'shiq aytsam X Factorga chiqaman, просто yaxshilab aytishim kerak-da, tushunyapsizmi? Kameraga kirdingizmi? Telefon to'g'ri ishlang, fonari jonmayapti-ku uni. Ya men fonari jonmasa ham chiroyli chiqyapmanmi? Ha. Ayt. Siz ha kameraga olganingiz yo'q-ku. Olyapman-ku. Ha, kameraga kirdingizmi? Ha, Hamma qarayapti. Ha? Bizlar hamma qarayapti. Ya hamma qara, men uyalmayman, kimdan uyalishim kerak men bu yerda? Men uyalyapman. Ha? Men uyalyapman. Men X Factorga chiqqan uyalmayapman, siz meni videoga olishga uyalasiz. Ay, noqulay bo'lyapti. Bo'ldi, to'g'ri ushlab turing, xo'p mayli. 1 2 3 deyman, boshlaysiz. Ha, начали deng, bizda начали deydi-da. 1 2 3 deyman. Ya 1 2 3 ga tushunmaymiz-da, biz начали ga tushunamiz-da biz. Xo'p. Начали. Ya siz odam ustidan kulyapsizmi? Ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Videoga olib turing, men qo'shiq Nima sizdan kulaman? O'zi aytyapsiz mana, video olib beryapman. U nima? Video olmayapsiz-da, bu endi men odam ustidan kulyapsiz. Men chopon kiyganmi yo men qishloqdan kelganmi shunday ko'ryapsizmi? Yo'q, nima ya? Unaqa deysiz. Ha? Nima unaqa deysiz? Tez bo'ling, hamma. Ya menga unday ana kulib gapiravermang, men ko'nglim bo'sh shunday bo'lganman. Tez Ya bo'ling, bo'ldi, hamma men qarayapti. men asabim buzildi endi sizdan kerak emas ishlasa ham. Qiziq inson ekansiz. Ha? Qiziq inson ekansiz-ku. Ya bitta videoga olib bering desam ustimdan kulyapsiz-ku. Kulganim yo'q, o'zi turishingiz. Siz sekinroq gapiravering, koloskon bo'lsangiz ham. Qayerdansiz? Ya, siz nima? Video beraman keyin. Ha? Video beraman. Ya sizda yoqdan beri kuzatib kelyapman-da, siz ham biz tarafdanmi? Hamma yerga qarab kelyapsiz-da. Birinchi Yo'q, kelishingizmi? aylanib yuribman. Nimaga? Yo'q. Ha? Birinchi kelishim emas. Ha, birinchi kelishingiz emasmi? Yo'q. Endi turistdan uchmoqchiman-da, shunga nechi pul ekan shu bilmaysizmi? 50 ming. Ha? 50 ming. Uchmangizmi siz? Uchganman. Meni ham uchgim kelyapti, shunga bir 50 ming pul berib turolmaysizmi? Tilamchimisiz? Ha? Tilamchimisiz? Tilamchilar 50 ming so'ramay, 3 ming so'raydi tilamchi. Ketishim kerak. Qayerga ketasiz? Uyim ketaman. Yeringiz chaqiryapti. Ha? Yo'q. Ya nima ketasiz? Shoshilyapsizmi deyman-da bo'lmasa. Noqulay bo'lyapti-da. Ha, Choponingiz хотя бы yeching. Ha? Choponingizni yeching. Ye, chopon deyish deysizmi? Kurtkangizni yeching bo'lmasa siz ham. Ha? Nima yechaman? Ya pul berib turalasizmi? Maqsadga o'ting. Ya pul berib turalasizmi? Qarayapti, qarang atrofni. Ya pul berib turalasizmi? Pulingiz yo'q bo'lsa Magic, Moshinada qoldi-da pulim, moshinamda qoldi. Pulingiz yo'q bo'lsa Magicda nima qilyapsiz? Men Aylan Magic sotib olgansizmi? Ha? Magic sotib olgansizmi? Yo'q, men qorovulman-da bu yerda. Bo'ldi, ketaver. Shunaqa demaysizmi? Men sizni chiqarib yuborishim kerakda Magicdan. Kechirib qo'yibsiz? Ha? Kechirib qo'yibsiz? Ya Magicda ketmasa. Aka, yedingiz buni prank deb.